Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Nega issiq arab mamlakatlari Hitachi yoki Toshiba yoki boshqa shunga o'xshash brendoviy mahsulotlarni yoqtirishadi? Bu savolga javobni bugungi mana shu Hitachidan 660W modeli misolida ko'rib chiqamiz. Bugungi obzorimizda 660W modeli side-by-side hisoblanadi. Bu ko'plab boshqa brendlarda uchramaydigan dizayn hisoblanadi. Sababi odatda side-by-side muzlatgichlar, ya'ni ikki tabaqali muzlatgichlar morozelka muzlatgich qismi pastda joylashgan bo'ladi. Bu modelda esa yuqorida joylashgan. Muzlatgichimizni texnik xususiyatlariga keladigan bo'lsak, bo'yi 1.85 sm, eniga 80 sm, obyomi esa, ya'ni sig'imi 586 litr. Bu yarim tonnadan ko'proq, ya'ni ziyodroq degani. Bu variantimiz qora black glass, ya'ni qora shisha hisoblanadi. Bu kalyonli oyna, udarga chidamli. Qo'l bilan urganda yoki boshqa udar tekkanda bu sinib ketmaydi. Ya'ni kalyonli oyna, ya'ni qizdirilgan oyna hisoblanadi. Ehtiyot bo'lish kerak bo'lgan narsa, kuchli udarlardan yoki tig'li narsalardan saqlanish kerak. Agarda tig'li narsalar bilan urilsa yoki zarba tegadigan bo'lsa, albatta bu ham sinadi. Hitachi muzlatgichlari dual fan cooling sistemasi bilan mashhur. Bu ikki xil fan, ya'ni ikkita havo haydash tizimi bilan mashhur. Bu alohida havo haydab beradi. Ushbu modelda suv dispanseri ham mavjud. Bu o'zimizning oddiy tilda aytganda cooler, ya'ni suv quyib qo'yganda sizga muzdek suv chiqarib berib turishga mo'ljallangan. Buni plyus tarafi, siz oshiqcha yana $100, $150 yoki $200 ga alohida cooler sotib olishingiz, pulingizni tejab qolishingiz mumkin. Ichki qismiga keladigan bo'lsak, polkalar ham kalyonli oyna hisoblanadi. Seriallar toza serialdan ishlangan. Muzlatgichlar Tailandda ishlab chiqariladi. Inverter motor bilan jihozlangan. Ayniqsa O'zbekiston sharoitida tok o'ynashi, ya'ni elektr energiyasi o'ynashi yoki past elektr energiyasida ham bemalol ishlab beradi. Boshqaruv butunlay sensorda. Buni bolalardan himoya qilish uchun 5 sekund bosib tursangiz blokka tushadi. Yana 5 sekund bosib turilsa blokdan ochiladi. Hozir temperaturani to'g'rilaymiz. Bu freezer, ya'ni muzlatgich qisminiki, refrigerator, холодильник asosiy kameraniki. Bundan tashqari mana 5 xil tezlikda, 5 xil skоростda to'g'rilash mumkin. Quick freeze, bu tezroq sovutishga, masalan, bozorlik olib kelganda quick freeze ga qo'yilsa, tezroq muzlatishga harakat qiladi. Bundan tashqari energy saving, ya'ni energiya tejash rejimi ham bor. Ko'pgina holatlarda issiq mamlakatlarga, ayniqsa arab mamlakatlariga borib kelgan, o'sha mamlakatlarda bo'lgan tanishlarimizdan bilishimiz mumkin. Ular guvoh bo'lishgan Hitachi yoki Toshiba xolodilniklari asosan issiq arab mamlakatlarida juda ham ko'p ishlatiladi. Sababi shunday issiq mamlakatlarda eng avvalo yaxshi muzlatgich va yaxshi konditsioner haqiqiy sifati bilinadi. Balki shundandir Hitachi yoki Toshibalarni arab mamlakatlarida yoki issiq mamlakatlarda sevib ishlatishadi. Ushbu modelimizni qoradan tashqari yana bir necha xil turlari mavjud. Bu qora shisha varianti. Muzlatgichimizga 10 yil motoriga 3 yil o'ziga garantiya beriladi. Ofitsialniy, ya'ni rasmiy import mahsulot hisoblanadi. Muzlatgichni hozirgi vaqtda, ya'ni mana shu video olinayotgan vaqtdagi narxi $1210. Butun O'zbekistonni har qanday to'chkasigacha yetkazib berish mutlaqo bepul. Bu narx o'ynashi mumkin. Masalan, siz videoni ko'rib sotib olayotgan vaqtingizda arzonroq yoki qimmatroq bo'lishi mumkin. Hitachi Yapon brendi hisoblanadi. Hatto mana Yapon sifati, Japan quality yoki yaponcha yozuvlar bilan birkalari ham turibdi. Hitachi hozirgi kunda maxsus texnikalardan tortib qurilish mollar texnikasigacha ham ishlab chiqaradi. O'zbekistonga kirib keladigan Hitachi mahsulotlari, ya'ni холодильник yoki boshqa mahsulotlari Tailandda ishlab chiqarilgan. O'zbekiston bo'yicha mahsulotni yetkazib berish mutlaqo bepul. Buyurtma berish uchun pastdagi raqamlarga telefon qiling yoki Telegramdan murojaat qiling.